O'rtoq, tanidingmi mani uni? Ha, o'rtoq, tanidim. Bunaqa joylarda nima qilib yuribdi bu бомж? Yur, qorin ochib ketdi, tezroq tushaylik. E, do'stlarim, qalaysizlar? Yaxshimisan, o'rtoq, xafa bo'lmaysan, terlagansan-da. O'rtoq, qornimiz juda ham och, ko'rishamiz. Bunaqa zo'r joyga sani ustalikka kim chaqirdi? Ketdi. Hol, o'rtoq, mana buni bir otda ikkisidan bergin, maza qilib. E, rahmat, rahmat, o'rtoq. Bo'ldi, o'rtoq, o'zim to'layman. Bizani счёт nechi pul bo'ldi? Sizlarni счёт inglarni xo'jayin to'lab yubordilar. Bemalol kelaverasizlar. Abdulaziz, do'stlarim kelib qolibdi. Yaxshilab qara, счёт olmanglar. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, tushunarli. Iting do'st bo'lsa bo'lsin qo'y, biroq do'stlaring it bo'lmasin. Ah, madaminjon, o'lmayman deb o'ylovdingmi? Madaminjon, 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 madamin, madamin, madaminjon, madamin, madamin, madaminjon.